Voy tizam. Zinadan tushganda sizda ham tizada og'riq paydo bo'ladimi? Albatta bu bekorga emas. Hozir buni sababini tushuntirib o'taman. Zinadan tushganda ortiqcha yuklama tizza bo'g'imiga ko'p tushadi. Bu mushaklarning disbalansidan darak beradi. Agar ushbu mushaklar disbalans bartaraf qilmasangiz, albatta tizzangizda artroz rivojlanishi tayin. Bu muammoni bartaraf qilish uchun hozir mashq ko'rsataman. Albatta bu mashqni bajarsangiz, bu muammodan qutulasiz. Ushbu mashqni bajarish o'tirgan holatda qilinadi. Ya'ni qo'limizni bir-biriga qarama-qarshi holatda, ushlagan holatda tizzamizni bukamiz, yozamiz. Bukamiz, yozamiz. Bu mashqni bajarganingizda taqim osti mushagi baquvvatlashadi. Natijada tizzadagi mana shunaqa zinadan chiqib tushgandagi og'riq bartaraf bo'ladi. Ushbu videoni tizzasi og'riydigan do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Video foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang.